Assalomu alaykum hammaga, kanalimga xush kelibsizlar. Men bugun juda ham mazali lahmacun taomini tayyorlamoqchiman. Ya'ni bu turkcha pizza juda ham mazali. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Demak, ishimizni boshlasak ham bo'ladi. Buning uchun idishimizga 300 gram un, 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq dirozja, 1 choy qoshiq shakar solib aralashtirib olamiz va 30 gram o'simlik yog'i, 130 ml iliq suv solib o'rtacha xamir qoramiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi xamirimizni ustilarini yopib, issiq joyga ko'tarilishiga qo'yib qo'yamiz. Bu orada blenderimizdan o'rtacha bitta piyoz, qalampir, xohishga qarab, yarimtadan sariq va qizil bolgarski, bitta pomidor solib, eng past tezlikda maydalab olamiz. Mana blenderimni tezligi yo'q, shuning uchun mana shunaqa juda ham maydalab yuboradi. 200 gram qiymamizga maydalangan sabzavotlarimizni xohishga qarab ko'kat va ziravorlar solib yaxshilab aralashtiramiz. Mendan qanaqa tomat ishlatishimni so'rashgani uchun aralashmamizga tomat solmoqchiman. Aslida tomat solish shart emas. Mana nachinkamiz tayyor bo'ldi. Endi oshib chiqqan xamirimizni xohlaganimizdek kattalikdagi zuvalachalarga bo'lib olamiz va o'rtacha qalinlikda yoyib olamiz. Mana taxminan mana shunaqa qalinlikda bo'lishi kerak. Endi buni listimizga qo'yib, ichiga qiymalarimizni yoyib olamiz. Tayyor bo'lgan pitsalarimizni 220 gradusda 12-13 minut mobaynida pishirib olamiz. Tayyor bo'lgan pitsalarimizni ustini 15-20 minutga sochiq bilan yopib, tindirib qo'yamiz. Shunda pitsalarimiz juda ham yumshoq va mazali bo'ladi. Mana hamma pitsalarimizni pishirib oldik. Chikkalarni yog'lab oldim chiroyli bo'lishi uchun. Juda ham ajoyib, juda ham mazali taom bo'ladi. Sizlarga ham tavsiya qilaman tayyorlab ko'rishlaringni. Mana ko'rib turganlaringdek hamma joyi qizarib pishgan, juda ham to'yimli taom bo'ladi bu. Ichlarini ham ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli bo'lib pishgan. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Videom yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.